Shahar tungi ko'zga uriladi, xuddi shisha singari. Tun esa dugonadek pichirlar, hammasi hal bo'ldi. Yoki toshga aylanib, yopilib olasan dardlardan. Yurakdagi chandiqlar iz qoldirmasligi uchun. Yoki shamoldek kezasan begona hovlilarni. O'zgalar manzilidan o'z haqiqatingni izlab, lekin vijdon eski pristanday menga pichirlar. O'zing bo'lib qol, shundagina topasan ma'no. Odam bo'lib qolmoq, dunyo ko'krakka bosganda, yo'ldan qaytganda. Odam bo'lib qolmoq, og'riq va yolg'on ichra. Har bir kuning sinovga o'xshagan paytda ruhingni shamollarga ochiq tutgin doim. Begona uylarda muzlab qolmasin u hech. Faqat o'zing odam bo'lib qolgin. Bu eng murakkab va donishmand vasiyatdir. Notanish nigohlar ba'zan sovuqroqdir. Eng qahraton qish tongidan ham betarroq. Kimdir dedi hech kimga ishonma bu dunyoda. Hammasi bir tomonga intilar go'yo. Lekin men ko'cha qorong'usida boshqasini ko'rdim. Qanday qarash tubsizlikdan ko'tarar insonni. Oddiygina so'z dabdabasiz aytilgan, azoblangan jonlarni jar yoqasidan qaytarar. Yolg'iz yuraklar iliqqa tashna, hayot kulday kuydirmasin deb ularni. Odam bo'lib qolmoq, dunyo ko'krakka bosganda, yo'ldan qaytganda. Odam bo'lib qolmoq, og'riq va yolg'on ichra. Har bir kuning sinovga o'xshagan paytda ruhingni shamollarga ochiq tutgin doim. Begona uylarda muzlab qolmasin u hech. Odam bo'lib qolmoq, bu bosh javob. Eng murakkab va donishmand vasiyatga. To'fon ursin, tor uzilsin mayli, taqdir kartalari bizga qarshi o'ynasin. Muhimi sinmaslik, bo'shashmaslik, shunchaki tirik chinakam yashashdir. Xatolar dard bilan, lekin ko'zda nur bo'lsin. Bu og'ir damlarda senga yo'l ko'rsatsin. Shukr Xudoga. Ba'zan odam bo'lish shunchaki yomon olishdan-da qiyinroqdir. Odam